Voy, vo, daraxt kattaligini. E, mana daraxt kessachi, mahallamiz qishdan chiqib oladi. Erangeldi o'rtasida. Tog' nima qilyapti? Ye, vo, mana mashit yorib qo'yibdi. Ertaga shanbalik qilaman shu yerda. Cho'ta shetga kirgani oyog'im tortmayapti-da. Voy, vo, daraxt ichiga kirib qoldim. Mana unichi bosib tursa, voy, mana onasi, ye, ko'zing o'laymi o'lgur, meni joyimga turib oldi mana u. Va tushib ko'zingga ola qarg'a cho'qigur. Meni joyimga tushib. Daraxt ichida erangel bor. Yo'q, erangelni ichida dar. Ye. Mana yerda qurigan o'tin bor ekan. Tushasa ham bo'lar ekan. Ye, ko'karib ketdi. Riyatdan chiqing, chiqing. Ha, yo, bismillah. Hop. Tortay meni ham. Yo, bismillah. Zo'ru. Bo'g'ini oqini ko'rganman, lekin pushtisini endi ko'rishim. A few moments later. Voy, mani olib qochyapti. Tushtir, to'pib o't. Yangilanish menga yoqdi. Sizlargachi, agar yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xayr.